Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, bloger Zohid Jumatman. Bugungi mana bilaman, anchadan beri chiqish qilmayapman. Sababi faqat yurish, u yoqqa yur, bu yoqqa yur, mana shu ishlar muammolarini yechimlarini qilyapman. To'g'risi ularni hammasini chiqarishga jazm etmayotganligim sababi, oldingi safar ham aytayapman, o'sha yechimlar o'z joyida murojaatlar hal bo'lgandan keyin faqat rahmat bilan videoga olmaslikdan iltimos qilgan uchun ularda shu yechimlarni joyida hal bo'lib ketyapti. Tak, bugungi mavzuyimiz ikkita bir pozitiv testlarimi, negativ testlarimi bu o'zlariga bog'liq. Mana shu Do'stlik tumanidagi ichimlik suvi masalasi bo'yicha qiynab kelayotgan muammolarni ozgina bo'lsa ham sizlarga shuncha berib o'tib ketishda o'zimga nimadir maqsad bildim va sizlarga ozgina tushuncha bermoqchiman. Hurmatli do'stlar, menga mana shu Jizzax viloyati Do'stlik tumanining Bog'zor qishloq fuqarolar yig'inidan murojaat kelib tushdi. O'sha ichimlik suvi juda bir sifatsiz chiqayotganligi 79-yildan dedim-ku, allambalo o'sha yildan beri ichimlik suvi turbalar yotqizilgan, undan keyin remont bo'lmaganligi, turbalar almashilmaganligi, uning oqibatida suvning iflosligi, o'sha xalq o'sha suvdan ichib kelayotganligini murojaat qilgan edi. Ushbu murojaat bo'yicha Jizzax viloyati vodozabor, ya'ni o'sha suv xo'jaligi deyman, suv dukka murojaat qildim boshlig'iga. Video murojaatni ham tashladim va o'sha kunda o'zidayoq matbuot kotibi va bir qancha shaxslar tomonidan yetib kelindi va voqea joyini o'rganib chiqib, rahmat, baraka topsin. Voqea joyini o'rganib, ushbu joyni yechimlari bo'lishida fuqarolar tomonidan rahmat deyildi. Men buni menimcha ertaga vaqtim bo'lsa borib, o'sha videoni chiqarib, ommaga bu narsani ko'rsatib beraman. To'g'ri, u yerda ayrim qarshiliklar bo'libdi. Bu masala bo'yicha men ichki ishlar boshlig'iga va tuman hokimiga aytganman. Mana shu avvalambor Jizzax viloyati prokuroriga bu masalada butun o'sha mahalla, o'sha yerdagi ayollar, xonaxonlar, otaxonlar, o'sha otalar, o'sha xullas o'sha yerdagi fuqarolar tomonidan Jizzax viloyati prokurori Islomjon Jasurovichga mingdan ming rahmat aytishdi va Do'stlik tuman hokimi Shavkat To'rayevichga kattakon rahmat aytishdi va 4-sinf sektor rahbariga ham juda katta rahmat aytishdi. Sababi o'sha ichimlik suvini bo'layotgan muammolarini yechimida katta yordam berishdi va o'sha aholi hozirgi kundan minnatdor bo'ldi. Chunki bu ushbu masala bo'yicha men avvalo o'sha Jizzax viloyat prokuroriga chiqqan edim va mana shu bir og'iz nima bilan kelib o'sha Zafarmidi boshlig'ini ismi familiyasi esimdan chiqdi, o'sha Jizzax viloyat vodozabor boshlig'i kelib ishchi guruhi bilan kelib ushbu holatni o'rganib chiqishdi. Hozirgi kunda yana ikkita murojaatimiz qolgan, o'sha ichimlik suvlari bo'yicha Sartepa qishloq fuqarolar yig'ini va Mirzacho'l tumanida ham xuddi shu holat bo'lgan. Ushbu holatlarni ham o'rganib chiqadi degan umiddaman o'sha vodozabor boshlig'i va o'sha joyda Jizzax viloyat boshqarmasi boshlig'i Zafar akaga yana bitta iltimosimiz bo'lardi. Do'stlik tumaniga kelayotgan ichimlik suvini bizga zaxirasini kuchaytirib berishini va hozirgi kunda motorlar 11tadan 4tami 5taga tushib qolganligi, ushbu motorlarni remont qilinadimi yoki yangi olinadimi, ushbu holatlar bo'yicha biz izoh so'raymiz va bu narsani yangilab mana shu men aytayotgan kamchiliklarni bartaraf qilganligi to'g'risida bizga bir ma'lumot berib chiqish qilsa maqsadga muvofiq bo'lardi va biz juda xursand bo'lardik. Chunki hozirgi issiq paytida fuqarolar ichimlik suvidan juda qiynalyapti. O'zlariz xabaringiz bor, butun rahbariyat, butun tuman, respublika hamma biladi. Chunki kanallarda ham suvlar pasayib ketgan, suv yo'q. Aholi ichimlik suvidan qiynalib kelyapti. Bu qiyinchiliklarni bartaraf qilishda sizlarda juda aholi najot kutib qoladi va ushbu masalalarda yechimini Jizzax viloyati vodozabor boshlig'idan izoh so'raymiz va talab qilardik. Mana shu masalani yechimida oxirigacha yetib berishlarini iltimos qilib qolardik. Va mana shu yuqorida aytib o'tganim Jizzax viloyati prokuroriga va Do'stlik tuman hokimiga minnatdorchilik bildiraman. Ha, hurmatli do'stlar, yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Mana Do'stlik tuman hokimi menga bir narsani va'da berdi. Zohid aka, Alisher Navoiy mahallasiga mana shu turbalar yotqizish boshlanibdi. Yaqin kunda уже
mablag' ajratilibdi va firmaga o'sha topshiriq beribdi, shu 3-4 kun ichida o'sha turbalar yotqizilib, hamma joyga ichimlik suvi bilan ta'minlab beraman deb va'da berdi. Aynan mana shu Navoiy mahallasiga. Endi qolganlar ham asta-asta shuni patepon nima deydi, sekin astalik bilan mana shularni bartaraf qilib boraman deb juda meni xursand qildi. O'sha chizmada ko'rsatdi, juda katta obyomdagi ishlarni ko'rsatdi. Avvalambor rahmat tumanimiz hokimiga mana shu ishchanligi. Mana hozirgi kunda Navro'z qishloq fuqarolar yig'ilini obod qishloq dasturiga tushganligi sababli o'sha joyda biroz ushlanib qolayotganligi va o'sha joyni yaqin kunlarda topshirgandan keyin to'liq Do'stlik tumanining markaziga, ya'ni shahar ichiga bor kuchini safarbar qilmoqchi. Ushbu safarbarlikda barcha tuman aholisi xalqiga bizni mana shu murojaatimiz, iltimosimiz bo'lardi. Mana shu chiqib yordam berib atroflarni tozalaydigan mana asfaltlar qilinadi dedik. Mana bo'layapti asta-asta. Mana 2-chi maktab yo'nalish bo'ylab mana ko'rdilaring, juda bir chiroyli yo'l tushdi. Ushbu yo'ldagi yashovchilar, fuqarolardan iltimos qiladik. Mana aytgan talablaringiz bo'layapti, lekin endi sizlar ham shunga yarasha javob qaytarasizlar degan umiddaman va mana shu nima deydi, atrof muhitni tozalash, daraxtlar ekishlar, gullar ekishlar, mana shu narsalarni amalga oshirishlaringizni iltimos qilardik. Shaharimizda tozaligi bizning tozaligimiz bu. Mana shu kelgan mehmonlar, o'tib qaytuvchi fuqarolar, xullas ko'rgan odamni dili bag'ri yayrasa, mana shu tumanimizda ko'rki bizning ko'rkimiz deb hisoblayman. Menimcha fuqarolar meni murojaatimni ma'qullaydi deb hisoblayman. Sababi endi o'zimizning uyimiz, mana bizga hozir ko'z tegmasin yaxshi hokim keldi. Endi kelajakda mana shu juda ko'p ishlarni amalga oshirishlarni, o'zini rejalarini menga aytib berdi. Men bularni eshitib juda xursand bo'ldim. Hurmatli Do'stlik tuman fuqarolari, menimcha kelajakda bizning tumanimizda juda ham bir go'zal bo'lishini kutyapmiz. Men tumanimiz hokimimiz rejalarini eshitib juda bir xursand bo'ldim. Xudo xolasa menimcha o'shalar amalga oshsa juda bir chiroyli joy bo'lardi. Bunga biz ham hammamiz qo'shilib ushbu ishda biz ham o'zimiz ishtirok etsak maqsadga muvofiq bo'lardi. Men mana shu ayrim fuqarolarga iltimos qilib qolardim, shu atrofimizda ozginagina bo'lsa ham hissamizni qo'shib borsak. Mana ko'plar bor ekan, shunaqa boraylik, noinsof insonlar bor ekan. Men ko'ryapman o'zim to'g'risi. Mana Navro'zda ko'rdim shunaqalarni, o'z ko'zim bilan ko'rib juda bir xafa bo'lib ketdim. Navro'z o'sha men o'sha Navro'z qishloq fuqarolarida juda bir yaxshi insonlar borligini bilardim, lekin kechagi holatda ko'rib biroz dilim og'ridi. Mana shu obodonlashtirishda ayollari, erkaklar o'sha ishlatsa bir piyola suv so'rasa ham bermasgan, bu yaxshi emas menimcha. Bu uyat deb hisoblanadi. Axir sizlarni shaharlaringiz, ya'ni o'sha yashayotgan joylaringizni obodonlashtirishiga ular hissasini qo'shyapti. Naborot chiqib ulardan xormanglar deb qo'liga o'sha suv deydimi, qo'lingizdan kelgancha yordam beringlar. Bu hammasi o'sha yashayotgan fuqarolar uchun bo'layotgan ish. O'shalar to'g'ri oyligini olyapti. Bunga hech kim sen undaysan, sen bundaysan deb aytishga haqqimiz yo'q. Faqat endi ozgina mehr berilsa maqsadga muvofiq demoqchiman. Mana shu shunday insonmiz hammamiz, mehrli, oqibatli bo'lishimiz kerak. Qilayotgan ishlarda mana shu qattiq issiqni ko'ryapsizlar, o'sha qattiq issiqda ham o'sha ayollar, erkaklar o'sha nimani o'zlarining mehnatini qilyapti. Bu narsani biz to'g'ri qabul qilishimiz kerak va ularga yordam berishimiz kerak. Hurmatli do'stlar, tez kunlarda yana chiqishlar qilamiz, xudo xolasa. Agar biron bir kamchilik, biron bir nojo'ya gaplar bo'lgan bo'lsa, avvalambor uzr so'rayman. Mana shu har xil odam bor ekan, hammaga birdek yoqolmaysiz va hammani birdan bir xil qilib ko'nglini ola olmaysiz ekan. Bu masalada Allohdan hammaga sabr va iymon va insof so'rab qolaman. Avvalambor mingdan ming rahmat.